99 mingga sifatli ko'ylaklar haqida gaplashamiz. Ha, to'g'ri eshitdingiz. Aynan 99 mingga Amir Kidsda bolajonlarimiz, qizlarimiz uchun ajoyib luklarimiz bor. Ya'ni ko'ylakchalarimiz. Shunaqa jazirama yozda o'zidan havo o'tkazadigan, sifatiga javob beramiz. Шортик chalar bilan birga 1 yoshli qizchalarimiz uchun mana shunaqa ko'ylakchalarimiz bor. Maza qilib kiyishadi. Shundoq issig'i kunida chayib turib yoyib qo'ysangiz, 15 daqiqada quriydi. Bunisi bu umuman zo'r, matosi HB, judayam maza qilib kiyishadi. 3 yosh, 4 yoshli qizchalarimiz uchun bu esa lion matosidan, bu ham o'ta go'zal. Havo o'tkazadi. Bunisi esa endi 10 yosh, 12 yosh qizlarimiz uchun judayam chiroyli go'zallik. Bu yoqda ham yana boshqacha расцветка lari bor. Bularni bari 99 ming so'm. Zo'r-a? Tuzukroq joyga kirib обед qilsangiz ham 100 ming pul yetmaydi. Endi esa mana bunaqa avtomat kir mashinada yuvgan taqdiringizda ham toshlar to'kilmaydigan asal futbolkachalarimiz bor. Bularni ham narxi 99 ming so'mdan. Har xil расцветка sini ko'rishingiz mumkin. Mana bunisini qarang, mana bunisini. Buni ham boshqacha цвет lari, ranglari bor. Bunisini qarang. Bularga moslab turib, bularni ham narxi 99 ming, lekin bularga moslab siz shim yoki юбочка larni xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Amir Kidsda бюджетный si, eng asosiysi sifatli.